Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefi halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevvadul karim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem, aziz, mumun, musulman braderler, Allah subhanehu ve ta'ala gibi adet hamdü senalar bolsun. Uzunin dinini organiş yoludagi, navbatdagi sohbetimizge, dersimizge uzat, uzun muvaffak kıldı. Tabii ki dinimiz ahkamlarını organiş, onun hükümleri barası da izleniş, her bir Müslümanlı zimmesindeki lazım, farz, vacib amellerden sablanadı. Bugün hem inşallah siz azizler tarafınızdan dinimiz hükümleriye, namazdan, ibadetten, muamelatten sizni kızıktırgan, sizni oylantırgan savollarınızga inşallah Allah muvaffak kılgenice, Allah Azze ve Celle kadir kılgenice cevap verişge hareket kılamız. Elbette cevap veriş bu dinni amaneti bölgenligiden, din bu uzu amanet meselesi bölgenligiden inşallah her bir aytiladigan gapni Allah'ın ayetlerige, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerine, selef salih ulemalarımızın, mezhep ulemalarının demek bu baradaki iştihadlarına muvafık halette hareket kılışke, yani cevap verişke hareket kılamız. Allah berçemizde uzu doğru yolge muvaffak kılsın. Bugünkü böyle digen sohbette hatage tilimizden ya başka taraftan ketip kalıştan Allah subhanehu ve teala uzu hamimizde hifz-i himayesi saklasın. Merhamet. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci savol. İş sebep bo'lib farz namozlarni o'zini o'qsa va sunnat namozlarni o'qmasa bo'ladimi degan savol ekan. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alloh subhanahu va taolo mu'min bandalarga o'zi Qur'oni Karimda 5 vaqt namozni farz qildi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zlarining sunnatlarida fi'li ve demek ki kavli hem de takriri sünnetleri de onge koşumca başka sünnet namazlarını hem bizge sünnet sıfatı da meşru kılıp verdiler. Yani cariyetimizde cari bulgen bu. Madem ki şundayken demek sünnet amelleri farz amellerine tabi ve onu toldurucu ameller sablanıdı. Ana şu itibardan savalda soragan kişinin savalları deyik. Bir adam işim köpülüğü tufayli yok ki başka bir sebepler tufayli ben sünnet namazlarını terk etsem bo'ladimi deb so'raganlar. Bu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Ravatib deb ataladigan sünnetler bu 5 vaqt namozda ziyoda qilingan ustiga qo'shilgan demek sünnet amallari hisoblanadi. Masalan, bomdod namoziga 2 rakat sünnet, peshin namozini avvalgi 4 rakati, keyingi 2 rakati bularning barchasi demek ravatib sünnetleri yoki muakkada sünnetler deb nomlanadi. Mana shu muakkada sünnetler dinimizda shunchalik muhim va zarurki buni Nabiy sallallohu alayhi va sallam juda ham oz holatda tark etganlar. Juda ham nodir holatda bu sünnetlerini, sünnet namazlarını tark etganlar. Shuning uchun bular muakkada ta'kidlangan sünnetler sırasiga kiradi. Bu Hanafi mazhabiga ko'ra ravatib sünnetlerini qasddan tark etishlik, ya'ni 5 vaqt namoziga qo'shilib o'qiydigan sunnat namozlarini qasddan tark etishlik bu gunohga sabab bo'ladigan amal hisoblanadi. Bu gunoh hisoblanadi. Hattoki Shofiiy va Hanbali mazhablarida bu ikkita buyuk mazhabda Imom Shofiiy va Imom Ahmad bin Hanbal rahmatullohi alayhimolarning mazhablarida ravotib sunnatlari, ya'ni muakkada sunnatlar, 5 vaqt namoziga qo'shilib o'qiydigan sunnatlarni tark etishlikni makruh sanalishgan ularda. Shu bilan birgalikda kimdir shu makruh ravotib sunnatlarini davomli holatda tark etib yursa, ya'ni butunlay o'qimay qo'ysa, tashlab qo'ysa,
o'sha tashlab qo'ygan odamga nisbatan mazhabning, ya'ni Hanbaliylar va Shofiylar mazhabining hukmiga ko'ra uning guvohligi qabul qilinmaydi. Adolati, ya'ni u adil odam deb, demak, adolati ham rad etiladi. Ya'ni uni adolatli odamlar sirasidan tashqariga chiqarib yuboriladi. U adolatli emas endi. Shuning uchun ravotib sunnatlari shu darajada muhim. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, demak, 5 vaqt namoziga qo'shib o'qiydigan sunnatlarimizni yana bir muhim tarafi shuki, Payg'ambar alayhisolatu vasallamning mashhur hadislari bor. Bu hadisni mashhur nima sahobiylardan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati salatuhu deganlar. Ya'ni qiyomat kuni bandadan birinchi bo'lib so'raladigan narsa qiyomat kunida bu uning namozi bo'ladi. Ya'ni namoz undan birinchi bo'lib so'raladigan amal hisoblanadi. Endi ana shu birinchi hisob kitob qilingan namoz to'liq mukammal holda topilsa, demak u mashalloh tamma bo'ladi, to'liq bo'ladi. Ammo unda nuqsoni bo'lsa-chi, unda aytiladiki, Alloh taolo aytadiki, "Unzuru hal tajiduna lahu min tatawwu' deydi. Qaranglarchi, bu bandamning nafil, ya'ni qo'shimcha namozlari bormikan, farzdan boshqa namozlari bormikan, topasizlarmikan degan ma'noda Alloh taolo farishtalarga buyuradi. Shunda, demak, bu undan murod, demak, qiyomatdagi farz namozlarimizning nuqsonini to'ldiruvchi amal sifatida Allohning huzurida bizga bu, demak, amal sunnat namozlari qiyomatda bizga zaxira bo'ladigan buyuk amallardan. Shuning uchun savolda so'ralganidek, uzursiz, hech qanaqa sababsiz namozni tark etishlikka ruxsat yo'q sunnat namozlarini. Uni sunnati muakkad bo'lgani uchun o'qiladi. Endi qachon tark qilsa bo'ladi? Qachonki sahobiy ikromlarning hadislar, juda ham ko'p hadislarda kelgan edik. Nabiy alayhisalotu vasallam bilan birga safar qilishganida, musofirlik paytida o'sha safardalik mashaqqatda ziyoda bo'lishiga sabab bo'ladigan holatlar bo'lsa, chunki sahobalarning ko'pidagi rivoyatda izajadda binasayru deb keladi. Ya'ni bizni ulovimiz yurib turgan bo'lganda biz sunnat namozlarini o'qimasdik deganlar. Tark qilardik. Ana lekin sunnat namozini ulovi to'xtab turibdi, bir joyda to'xtab turgan bo'lsa o'qiydi, lekin harakatda bo'lib turganida, mashaqqat bo'lib turganida, o'sha safardagi qiyinchilikni ziyoda bo'lishiga sabab bo'ladigan bo'lsa, ana o'shanda o'qilmaydi. Shuningdek, ba'zi bir bemorlik bor, arang farz namozini o'ziga yetadi, ana o'sha odamlar ham shu farz namozini o'zini o'qishlikka joiz bo'ladi. Endi hozir savolda so'ralganidek, bir odam juda ham ishi ko'p, ish juda ham serob, farz namozigagina vaqti bor. Nima qilsin? Endi u odam farzini o'zini o'qiydi. Farzini o'zini o'qib bo'lib, sal bemalol bo'lgandan keyin, undan keyin 1 soat, 1 yarim soatdan keyin namozni vaqti chiqib ketmasidan oldin sunnatlarini keyin o'qib olish kerak bo'ladi. Demak, men endi sunnatiga vaqtim yetmas ekan, shuning uchun farzni ham tark qilaman degan gap yo'q. Farzini o'qiydi o'sha paytda, keyin sunnatini bemalol bo'lgan vaqtida alohida o'qib olish kerak bo'ladi. Allohu taolo alam bissavob. Rahmat ustoz. Navbatdagi savol. Namozdan keyin 33 marta subhanalloh, 33 marta alhamdulillah va 33 marta Allohu akbar deb tasbih aytishni savobi qay darajada ekani haqida ma'lumot bersangiz, iltimos. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Dar haqiqat Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan mashhur hadis bor. Bu hadisni Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilganlar. O'sha hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, من سبح الله دبر كل صلاة ثلاثا وثلاثين وحمد الله ثلاثا وثلاثين وكبر الله ثلاثا وثلاثين فتلك تسعة وتسعون كم هر بر فرض نماز دنكين يعني نماز دنكين هر بر نماز دنكين 33 مرتبة سبحان الله دسا 33 مرتبة الحمد لله دسا 33 مرتبة الله أكبر دسا بو 99 مرتبة بولا ديگرلر أنا عند شنو آخر ده shu 100 martaga yetqizsa, ya'ni 99 ta bo'lgandan keyin 100-inchisida la ilaha illallohu vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodir degan qo'shimcha bilan mana shuni tugatsa, o'sha odam borasida Nabiy alayhisolatu vasallamning hadislari bor. G'ufirat xatoyohu va in kanat mithla zabadil bahr deganlar. Ya'ni o'sha odamning gunohlari
mağfirat qilinadi, xatoliklari kechiriladi. Agarchi uning xatoliklari, uning kamchiliklari dengizning ko'pigichalik bo'lsa ham degan ma'noda Nabiy alayhisalomdan hadis kelgan. Demak, mana shu har namozdan keyin 33 marotaba, ya'ni namoz degandan keyin 5 vaqt namozlaridan keyin 33 marotaba subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbarni aytilsa, 99 marta bo'lgandan keyin 100-uncisida la ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodir desa, mana shu juda katta gunohlarni mag'firat bo'lishiga sabab bo'ladigan amal hisoblanadi. Hatto ba'zi rivoyatlarda buni 11 marta aytish ham kelgan, lekin eng to'g'risi, ya'ni savobi ko'pi, yani Allohning huzurida maqbuli va rivoyatida hech qanaqa nimasi bo'lmagan tavsiya, hadisdagi tavsiya bu, demak 33 marotabadan aytilishligi haqidagi hadis bo'ladi. Vallohu ta'ala alam bisavob. Rahmat ustoz. Keyingi savol. Taqvimda belgilangan namoz vaqti kirsa-yu, lekin azon aytilmasa, namoz o'qish joiz bo'ladimi? Masalan, peshin namozi 12:10 da kiradi. Azon esa 13:00 da aytiladi. Ishga, o'qishga ketayotgan odam vaqti kirishi bilan o'qib chiqsa bo'ladimi? Ayollarga ko'chada namoz o'qib olishni imkoni yo'qda, debdilar. Hamdalillahi va salatan va salaman ala rasulillah. Dar haqiqat, namozning vaqtlari dinimizda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadislari bilan belgilab berilgan. Har bir namozning vaqti Payg'ambar alayhisalomning hadislarida o'sha davrdagi belgilaydigan o'lchovlar bilan belgilab berilgan. Bugungi kunda bu o'lchovlarni osonlashtirish ma'nosida hammamizni qo'limizda, telefonimizda, jihozlarimizda, demak taqvim deb atalgan namozlarning vaqtini belgilab beradigan o'lchov bor. Mana shu o'lchov bilan, taqvim bilan demak bemalol namozning vaqtlarini o'rganish imkoni mavjud. Allohga hamd bo'lsin bu bunday qulaylik qilib berganiga. Ana o'sha taqvimda belgilangan vaqt kirishi bilan u 12:13 bo'ladimi? Masalan, peshin namozi misolida oladigan bo'lsak, 12 dan 20 ta o'tgan bo'ladimi? Farqi yo'q. Bu namozning vaqti kirgan bo'ladi. Har bir namozga ham xuddi shu. Ana shu namozning vaqti kirishi bilan o'sha kirgan namozning demak o'qsa insonni zimmasidan soqit bo'ladi. Demak, farzga boshlashi bilan insonning zimmasidan soqit bo'ladi agar vaqti kirganda o'qilgan bo'lsa. Endi bizi diyorlarimizda oddiy masalan peshin namozini misolida oladigan bo'lsak, deyarli aksariyat masjidlarimizda soat 1 da peshin namoziga azon aytiladi va peshin namozi o'qiladi. Bu odatga aylanib qolgan, lekin aslida 12:30 da yoki 12:20 da yoki 12:13 da haqiqiy vaqti kirsa, peshin namozining birinchi vaqti kirsa, u paytda demak namozini o'qib olsa namozi soqit bo'ladi zimmasidan. Ammo afzali jamoat bilan birgalikda ado etishligi eng afzal, eng savobi ko'p amal hisoblanadi. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bor. Jamoatning namozi tafdulu salatul fazzi bi 27 darajatan. Yolg'iz o'qiganning namozidan 27 daraja savob e'tibori bilan balandroq bo'ladi, afzalroq bo'ladi degan payg'ambar alayhisolam hadislari bor. Endi savolda kelganlardek, demak ayollar ham qanday qiladi desa, ayollar ham o'zi sharoit bo'lgan joyda, imkoniyat bo'lgan joyda bemalol namoz o'qib olishlari mumkin bo'ladi. Vallohu ta'ala alam bissavob. Rahmat domla. Navbatdagi savol. Assalomu alaykum. Hozirgi kunda Toshkent shahridagi ba'zi masjidlarda homiylar tomonidan yoshi katta otaxon, onaxonlar namoz o'qishlari uchun ajoyib va qulay kreslolar tarqatildi. Sajda qilish uchun ham alohida ko'tarib qo'yilgan joyi bor. Shunga o'tirib namoz o'qilsa, namoz nuqsonli bo'lmaydimi? Alhamdulillahi robbil alamin, vassalatu vassalamu ala ashrafi xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain. Mana shu masala, demak, kursiyda o'tirib namoz o'qish masalasi bugungi kunda mu'min musulmonlarning ichida butun deyarli har qanday musulmon o'lkalarda juda ham keng tarqalib ketgan urfga, odatga aylanib ketdi desak to'g'ri bo'ladi. Hattoki ba'zi masjidlarga kirsangiz, masjiddagi o'rindiqni, stulni ko'pligidan hayratga ham tushasiz. Nahotki shunchalik ko'p stullar qo'yib tashlangan bo'lsa deb qolasiz. Namozni
asli qoidasi namozda qiyom farz amal hisoblanadi. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda istaidu billah va qumu lillahi qonitin degan. Ya'ni qiyomda turib Allohga ibodat qilishlikka Allohni o'zi amr etgan. Demak, qiyomda turib, oyoqda turib namoz o'qishlik Alloh taoloning maxsus amri ekanmi? Demak, qiyomga tikka turib o'qishlikka qodir bo'lgan odam o'tirib o'qigan namozi Allohning huzurida maqbul namoz hisoblanmaydi. Mana shu narsaga e'tibor berish kerak. Mashhur Hanafi mazhabining eng mo'tabar kitoblaridan, fatvo kitoblaridan biri Tatarxoniya deb ataladigan fatvolar jamlanmasi nimada fatvo kitobida bir odam tikka turib o'qishdan va in ajaza anil qiyami bir odam tikka turib namoz o'qishdan ojiz bo'lsa va qadara alal qu'ud o'tirib o'qishga qudrati yetsa u odamni kuchi yetadigan bo'lsa bu odam demak farz namozni o'tirgan holatida ruku va sajdasi bilan birga o'qiydi. Imo ishora bilan emas, rukusi va sajdasi bilan birga o'qiydi. Va bundan boshqasi unga kifoya qilmaydi degan ma'nodagi Tatarxoniyada kelgan mazhabimizdagi eng mo'tabar fatvolardan biri Tatarxoniyada shunday keladi. Demak, tik turishga qodir bo'lgan odam o'tirib o'qishga haqqi yo'q. O'tirib o'qsa, uni zimmasida namozi soqit bo'lmaydi. O'zimizni mashhur Muxtasarul Viqoya kitobining matnida ham alohida bu borada demak bir odam namozdan oldin sop sog'lom edi. Ya'ni uzr namozdan oldin bir odam uzrli holatda edi. Ya'ni namozni tikka turib o'qishga kuchi yetmasdi. Namoz boshlangandan keyin quvvat paydo bo'lib qoldi o kishida. Namoz boshlangandan keyin imkoniyat paydo bo'lib qoldi. Shu odam nima qiladi desa, ana endi bu odam namozni endi o'rnidan turib davom ettirib o'qish kerak bo'ladi. Endi bordi-yu namozni ichida unda uzr yuzaga keldi. Namozning ichida uzr yuzaga kelgan bo'lsa, endi bu namozni ichidagi uzr tufayli tikka turib o'qishga imkoniyati bo'lmasa, demak o'sha kelgan joyidan demak to'xtatib o'tirib olib namozini davom ettiradi deyilgan. Hozirgi paytdagi o'sha masjidlardagi yana bir marta qaytadigan narsamiz mo'min musulmonlarimizni ba'zi bir yosh katta otaxonlarimiz tomonidan olib kirib qo'yilgan stol stullar masalasi juda ham muhim bir diqqat qilinadigan tomoni bor. U ham bo'lsa, demak, masjidlardagi o'sha o'rindiqlarda haqiqiy ma'noda uzrli bo'lganlar o'tirib namoz o'qisa mayli. Lekin egilib oyoq kiyimini kiyishga imkoniyati bor odam, demak, u uzrli hisoblanmaydi, balki u tikka turib namozini o'qish kerak. Hattoki bu borada bir odam o'tirib o'qiydigan o'tirib o'qish kerak bo'lgan odam namozini o'turguncha bo'lgan jarayonda devorga suyanib tikka turishi imkoni bo'lsa, devorga turib tikka turib devorga suyangan holatda farzini namozini o'qiy beradi. Shu darajada bu muhim masala hisoblanadi. Endi yana bir xatolik bor masjidlarda, u ham bo'lsa, o'sha masjidlarda sajda qiladigan joy ham qilib qo'yishgan. Ba'zi bir masjidlarda o'zim ham ko'zim bilan ko'rdim. Stulni qilib yasab, uni oldiga bundoq ko'tarib narsa ham qilib qo'yilgan. O'sha narsaga odamlar sajda qilsin deb. O'sha yana bir marta Muxtasarul Viqoyani matnida keladi va la yurfa'u ila wajhi shay'an yasjudu alayhi deb keladi. Ya'ni sajda qilishi uchun uni namoz nimada namozning ichida biror narsani ko'tarib, yostiqqa o'xshagan narsani ko'tarib, unga sajda qilishga hozirlik qilish mumkin emas, joiz emas. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamning mashhur hadislari bor. In qadarta antasjuda alal ardi fasjud. Yerga sajda qilish qo'lingdan kelsa, qudrating yetsa sajda qil. Agar shunga imkoniyating bo'lmasa, fa'ummi bi ra'sik. Boshing bilan ishora qilib, imo qilib namoz o'qigan degan Nabiy alayhisolamning hadislari bor. Shuning uchun bu borada demak juda e'tibor beradigan narsamiz uzrliligi uni tikka turib o'qishlikka imkon bermaydigan darajada bo'lsa, ana o'sha odamlar o'tirgan holatda yoki devorga suyangan holatda namozini o'qisa bo'ladi. Undan boshqalar bu masalada juda ehtiyot bo'lishlari kerak bo'ladi. Allohu a'lam bissavob. Rahmat ustoz. Keyingi savol. Savolim shuki, ayollar uzrli holatlarida kiygan kiyimlarini najosat tegmagan, toza bo'lsa, yuvmasdan qayta kiysa, ro'mollarini o'rasa bo'ladimi? Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Ayollar
hayzdan yoki nifosdan pok bo'lganidan keyin kiyimlarini almashtirishlari kerak degan narsa dinimizda yo'q. Modomiki o'sha libosiga, o'sha kiygan kiyimiga najosat biror narsa tegmagan bo'lsa, pok-pokiza bo'lsa, demak, u narsani yuvishi yoki almashtirishi zarurati yo'q. Bu juda bilib olishimiz kerak bo'lgan masala. Endi bu borada İmam Navavi rahmetullahi aleyhinin bir meşhur gepleri var. Azkar'da keledi. Özlerine Al-Azkar kitablarda aytadılar. Bütün törtte mezhep ulemalarının hammesi hayz körgen ayol, nifastaki kişi ayol ve şunindek cünüb bölgen erkek tili bilen ya ki kalbi bilen Allah'ını zikir kılışı, tesbih aytışı, tahmid aytışı, dualar qilishi, salavat ayetler aytishligi mutlaqo joiz deb aytganlar. Yani bu juda bilishimiz kerak bo'lgan masala. Deylik mana shu hozirga aytganimizdek, o'sha uzrli bo'lgan kishilar, hoiza, nufaso, nifosdagi ayol va junubdagi kishi bemalol tili bilan ham, qalbi bilan ham zikrlarni qilaveradi, tasbihlarni aytaveradi. Demak, shu darajada mumkin. Hatto mashhur Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning hadislari bor. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'ni Medine köçelerden bir köçede uzağdan korup kaldımdı. Uzun cünüb bölgenliğim tüfeyli ki Resulullah'dan yaşırındım. Ki korup kaldırlardı ki Resulullah aleyhissalatü vesselam aynı kuntu ya Ebu Hureyre dediler. Yani savalda yok Resulullah'ın adabları şu idi. Uşa peyitte ketip kaldırlarını işare bilen, ima bilen, çırali yol bilen Nabi aleyhisselam Ebu Hureyre radiyallahu anhu'ya qayerga ketib qoldingiz, qayerda edingiz Abu Hurayra dedilar. Shunda Abu Hurayra ya Rasululloh men junub edim dedilar. Ya'ni junub bo'lganim uchun siz oldingizga kelib, siz bilan so'rashish yoki siz bilan gaplashishga uyaldim degan ma'noda javob qaytarganlarda mu'min odam, musulmon odam hech qachon najas bo'lmaydi degan ma'noda Nabi alayhisolatu vasallam u kishiga tanbih berdilar. Demak, ayol kishini yoki erkak kishini junublik paytidagi kiyimiga modomiki najosat tegmagan ekan uni qayta almashtirishi yoki yuvishiga hojat bo'lmaydi. Vallohu ta'ala alam bissavob. Tashakkur domla. Keyingi savol. Assalomu alaykum ustoz. Namozga kirishimizdan oldingi yillarda qilgan qazo namozlariga qazo namoziga niyat qildim deyiladimi yoki oxirgi qazo namoziga niyat qildim deyiladimi? Javob uchun oldindan rahmat. Hamdan lillahi va salatan va salaman ala rasulillahi. Qazo namozlari haqida juda ham ko'p mu'min musulmonlar so'raydigan savollardan biri bu. Demak, qazo namozi juda ko'p takror so'ralaverganidan bu mu'min musulmonlarni, demak, hayotidagi eng ko'p uchraydigan masalasi ekanligi degan xayolga ham odam borib qoldi. Avvalo yana bir marta aytamiz, namozni qazo qilmaslik kerak. Endi bordi-yu bilmaslikdan yoki shar'iy sabablar tufayli namoz qazo bo'lib qolsa, demak endi namozni qazosini o'qish kerak bo'ladi. Bir necha marta takrorladik. Bir necha yillik, uzoq yillar, 1 yillik, 3 yillik, 5 yillik qazosi bor odam endi qazosini o'qimoqchi bo'lsa, qanday niyat qiladi degan ma'noda so'ralyapti. Demak, bu holatda qazoning niyati eng avval qazo bo'lgan bomdod namozi, masalan bomdodni o'qimoqchi bo'lsa, eng avval qazo bo'lgan peshin namozi, eng avval qazo bo'lgan asr namozi, eng avval qazo bo'lgan shom namozi kabi niyatlar bilan qazoni niyat qilib namozini o'qiyveradi. Bir noto'g'ri tushuncha bor, namozni qazo deb bo'lmas ekan, chunki qazo desa namoz o'lgan ekan, o'lganlik hukmida bo'lar ekan, qazo o'lganga bo'lar ekan degan ma'nodagi xalqning noto'g'ri tushunchasi bor. Yo'q, unday emas. Bemalol qazo deb niyat qilsa ham bo'ladi. Qazo desa ham bo'ladi, buni hech qanaqa vafot etishlikka aloqasi yo'q. Shu bilan birgalikda Al-Ashbah va Nazoir degan Ibn Nujaymning kitoblarida nimani shar'iy fiqhiy qoidalarini fiqhiy qoidalarini yig'ib, jamlab, unga sharh bitib, uni atrofiga qo'shimcha misollarni keltirganlar o'sha kitoblarida unda mana shu hozir aytganimizni eng birinchi qazo bo'lgan peshin namozim yoki eng avvalgi qazo bo'lgan peshin namozim deb niyat qilsa joiz bo'laveradi degan ma'noda Ashboh va Nazoirda shu narsani keltirganlar.
Endi o'zi qazo namozini o'qish kerakmi? Ha, o'qish kerak. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bor. Man nasiya salatan falyusalliha idza zakaraha. Kim bir namozni unutsa, uni eslagan zahoti o'qib olsin. Uning kafforati faqatgina u namozni o'qib qo'yishlikdir. Xolos. Chunki Alloh subhanahu va taolo va aqimis salata li zikri degan namozni meni zikrim uchun ado etinglar degan. Ado eting degan. Shuning uchun demak qazo namozini ado etishlik zimmamizdagi vojib amal, farz amal. Allohning huzuriga qazo namozsiz borishlikni Alloh hammamizga muvaffaq qilsin. O'zi namozlarni qazo qilmaydigan solih bandalardan bo'lishimizga kuch-quvvat bersin. Vallohu a'lam bissawob. Rahmat. Keyingi savol. Muhtaram ustoz, men pul oldi-sotdisi bilan shug'ullanaman. Dollar yoki ba'zida yevrolarni so'mga sotib olaman yoki sotaman. Shularga tegishli eng zaruriy masalalarni bayon qilib bersangiz, iltimos. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Hozirgi savolda so'ralgan masala ko'pchilik xalqimizni demak kundalik turmush davomida ular yo'liqadigan fiqhi masala hisoblanadi. Hozirgi davrda odamlar yo qo'shni davlatlarning pul birliklarini yoki bo'lmasam dollar yoki yevro kabi boshqa pul birliklarini yoki Rossiyaning pul birligini o'zimizdagi mavjud pul birliklari bilan demak almashtirishga muhtojligi, ehtiyoji borligi ko'p seziladi. Tabiiyki, buning ham dinimizda alohida o'ziga yarasha hukmlari bor. Buni demak pulni bir nav odamlarning o'rtasidagi muomala pulini boshqa bir ko'rinishdagi muomala pulga almashtirish nomini sarf deyiladi. Ya'ni sarofa, sarroflik deb nomlanadi. Tabiiyki, Nabiy alayhisalomning davrlarida ham sarroflik bo'lgan. Undan o'z otdan keyin ham bo'lgan, hozirgacha sarroflik demak xalqning ichida oldi-berdi sifatida ishlatilib turibdi. Ana shu sarroflikdan iborat bo'lgan masalani ham o'ziga yarasha bilib olishimiz kerak bo'lgan narsalar ham bor. Demak, sarroflikning eng birinchi sharti biz almashtirmoqchi bo'lgan pullar ikki xil ko'rinishdagi, ikki jinsda pul bo'lishi kerak. Ya'ni birinchisi so'mni dollarga yoki dollarni rublga yoki rublni so'mga almashtirilishi kerak. Bu birinchi nimasi? Ya'ni so'mni so'mga dollarni dollarga emas, balki bir tarafi dollar, bir tarafi so'm bo'lishi. Ikkinchisi, o'sha narsani almashtirish joyida, vaqtida qo'lma-qo'l bo'lishi shart. Ya'ni pul almashtirmoqchi bo'lgan odam pul almashtiradigan odamni qo'liga pulni beradi, u pulni oladi, keyin o'zini qo'lidagi boshqa jinsdagi, uni barobaridagi, ekvivalentdagi pulni, demak, ehtiyoji bor odamga berishi kerak bo'ladi. Bu ikkinchi sharti bu. Bu ikkinchi sharti bu. Endi ana shu bir xil bo'lmagan, ikki xil bo'lgan narsani bir-biri bilan oldi-berdi qilishda nasiyaga ruxsat yo'q. Ya'ni men mana sizga 100 dollar beraman, abeddan keyin yoki bo'lmasam kechki payt yoki 2 kundan keyin men buni so'mini sizdan olaman deyishlik mutlaqo joiz emas. Bu hadisda qaytarilgan, hadisda man qilingan qo'lma-qo'l bo'lishligi haqidagi mashhur hadislarda kelgan, demak, ta'kidni demak ziddi bo'lgani uchun joiz bo'lmaydi. Hatto Ibn Umar radhiyallohu anhu uyimga kirib chiqaman desa ruxsat berma, tomdan sakrasa tomga birga sakra degan ma'nodagi ta'kidlari bor bu borada. Bu juda ham muhim masala bu. Shundan nima bo'lib qolmasligimiz kerak. Demak, taqobuz bilan demak ixtiloful jinsayn bo'lib, ikkalasi ikki xil ko'rinishda bo'lsa, demak bundagi muammo yechiladi. Joiz bo'ladi. Hozirda ba'zi bir odamlarning orasida pulini berib qo'yadi, so'mini kechki payt uni barobaridagi dollar yoki boshqa pulni oladi. Yoki dollarni bugun berib qo'yadi, 2 kundan keyin uni barobaridagi so'mini oladi. Bular demak bayning asliga, demak fosid bo'lishiga sabab bo'ladigan, gunohkor, ikki tomonni ham gunohkor bo'lishiga sabab bo'ladigan amal bo'ladi. Bundan ehtiyot bo'lishlik lozim bo'ladi. Bu borada juda ham bir muhim masalani ham aytib o'tishimiz kerak. U ham bo'lsa perichisleniya deb ataladi hozirgi paytda o'sha hisob raqami orqali pul almashtirish. Kimnidir hisob raqamida puli bor, masalan, 10 million so'm puli bor. 10 million so'm hisob raqamida puli bor odam u pulini naqdga aylantirgisi kelsa, odamlarning orasida shunaqa bir oldi-berdi bor, u ham bo'lsa, bir odamning oldiga boradi, "Menda 10 million so'm hisob raqamida pulim bor. Shu nech pulga
menga naqd qilib berasan desa u 9 million yo 9 yarim million yo 9 million 200 ming deydi. Shunaqa qilib bir-biri bilan almashtirib oladi. Bu aynan riba bo'ladi. Chunki bitta jinsdagi narsani bir xil ko'rinishdagi so'm, hisob raqamidagi so'm bilan naqd puldagi so'mni o'rtasida tafodul, bittasini ko'proq, bittasini ozroq shaklda almashtirish nomini riba deyiladi. Bu mutlaqo joiz bo'lmagan amal. Bundan saqlanish kerak. Bu dinimizda man qilingan, bu shar'an joiz bo'lmagan harom amal hisoblanadi. Bunga juda diqqat qilish kerak. Bunda demak, o'sha hisob raqamidagi pulni yo birga bir yetish kerak. Kimga ehtiyoji bo'lsa, masalan, biri 10 million so'm pulini 10 million so'mga almashtirsin. Sunnaqt pulga aylantiradigan bo'lsa. Yoki agar bunaqa shaklda birga bir yetishga imkoni bo'lmasa, ikkinchi tarafida, ikkinchi qismida boshqa nimadagi, navdagi pulni boshqa pul birligini bilan savdolashsa bo'ladi. Masalan, 10 million so'm pulingizni deylik 1000 AQSh dollariga almashtiramiz, oldi sotdi qilamiz desa, yuqorida aytganimiz sarroflik bo'ladi. Unda ham yuqoridagi narsalar bor. Qo'lma-qo'l bo'lishi shart. Mana menga hisob raqamimga o'tishi bilan mana senga beraman deb berishi lozim bo'ladi. Mana shu muhim masalaga juda ham diqqat qilishimiz kerak. Allohu a'lam bissavob. Tashakkur domla. Keyingi savol. Ba'zi bir tanishlarning aytishlaricha, er va xotin 6 oydan ortiq vaqt mobaynida birga bo'lmasa, qayta nikoh o'qilish kerak ekan. Ushbu holat bo'yicha shariat hukmi qanday? Javob uchun oldindan rahmat. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Mana shu masala er-xotinni bir-biri bilan bir muddat birga bo'lmasa, o'rtasida nikoh bekor bo'lib qolar ekan degan masala xalqimizda juda ham ko'p tarqalib ketgan noto'g'ri tasavvurlardan biri. Bir narsani bilaylik, 100 yil birga yashamasa ham, bir-birini ko'rmasa ham, modomiki o'rtadagi nikohni bekor qiladigan taloq kabi narsa yuzaga kelmasa, ularning o'rtasidagi nikohi bekor bo'lmaydi. Ya'ni nikohni bekor bo'lishiga sabab bo'ladigan sabablar bor. Bittasi taloq qiladi eri ayolini, o'sha o'rtadagi nikoh bog'ichi yechiladi. Yoki er yoki ayol dinidan qaytib boshqa bir dinga kirsa, murtad bo'lsa, o'sha tufayli ham ularning o'rtasidagi nikoh bekor bo'ladi. Shunga o'xshagan sabablar tufayligina nikoh bekor bo'ladi xolos. U birga yashamasa, 6 oydan ko'p bir-birini ko'rmasa, 4 oy bir-biri bilan yashamasa, o'rtada nikoh bekor bo'lib qolar ekan, taloq tushib qolar ekan degan narsa mutlaqo noto'g'ri tasavvur. Bu juda ham e'tibor qilinadigan narsa. Yaqinda o'zimga bir odam kelib hikoya qilib aytib beryapti. Birovni oldiga borgan, u borgan qo'shtirnochdagi domla qachon qanchadan beri eringiz bilan birga yashamaysiz debdi ayol kishiga. Men 1 yildan beri ota-onamnikida yashayman. Erimni umuman ko'rmayapman. Desa, bo'ldi sizlarning ortangizda nikoh qolmayapti. Bemalol erga tegavering debdi. Va u odam, u ayol boshqa bir erga, boshqa bir odamga turmushga chiqib ketgan. Bu juda katta bir xato, juda ham katta noto'g'ri fatvo bu. Qo'rqish kerak bu masalani gapirishdan. Chunki o'sha gap tufayli u ayol ham zinoga qo'l uryapti. Zino ularning o'rtadagi yashashi uni nikohiga oldim deb o'ylagan ikkinchi bir erkakning ham hayoti zinoni ustiga quriladi. Bu juda ham xavotir bo'ladigan noto'g'ri fatvo, noto'g'ri jur'at bo'ladi. Mana shu masala juda diqqat qilishimiz kerak bo'lgan narsa. Endi bu borada haliga eri bedarak yo'qolgan kishilar masalasi bor. Bedarak yo'qoldi bir ayolni eri safarga ketgan yoki bir erkakning ayoli safarga ketgan. Farqi yo'q. Yo er yo ayol safarga ketdi. Shu bilan birga mutlaqo bedarak yo'qoldi. Shu bedarak yo'qolgan er yo xotinning masalasi bizni mazhabimiz juda ham qattiqlik ustiga qurilgan. Ya'ni Hanafilarda bu borada xuddi o'sha ayolning, masalan, eri bedarak yo'qolsa, o'sha ayolning eriga o'xshagan tengdoshlari, erining tengdoshlari vafot etib ketgandan keyin ularning orasiga taloq tushadi. Ungacha demak o'sha erini kutadi degan bizning mazhabimizni bu boradagi tavsiyasi shu. Ammo Maliki mazhabdagi yengillik 4 yilgacha eri topilmasa hamma vositalarni ishlatdi, qidirdi, izladi, qaradi, lekin 4 yilgacha ham topilmadi. Uni umuman daraga chiqmadi. Hozirgi davrda ayniqsa qidirish, izlash imkoniyatlari kengroq, hammasini qildi, topilmasa ana undan keyin
qazi unga taloq xati beradi va o'sha taloq xati bergandan boshlab u demak iddatul maut 4 oy 10 kun idda o'tiradi. Idda o'tirganidan keyin boshqa erga tegish mumkin bo'ladi Maliki mazhabidagi demak yengil fatvoni ba'zi ulamolar aytishadi. Allohu taolo alam bissav. Rahmat ustoz. Navbatdagi savol. Namozdagi ruku holatida Subhana robbiyal azim aytishdan ko'ra Subhana robbiyal karim deyishlik ma'qulroqmi? Javob uchun oldindan katta rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dar haqiqat juda ko'p odamlarni qiynaydigan oxirgi paytda bu masala ko'p savol berilyapti. Zikr ahlidan so'rang sahifamizga ham shu borada juda ko'p savollar kelyapti. U ham bo'lsa namozni ichida rukoda aytiladigan tasbihni noto'g'ri aytadigan odamlarning namozi buziladimi yo'qmi degan masala. Dar haqiqat namozda Subhana robbiyal azim deb aytiladigan tasbihni arab tilidagi itqini zosi bilan Subhana robbiyal azim deb o'sha idg'i shaklida yo'g'on z shaklida aytilishi kerak. Shunda mening buyuk bo'lgan Robbim ayb va nuqsonlardan pok bo'lgan degan ma'no bildiriladi. Shunday bo'ladi. Endi shu Subhana robbiyal azimni va harfini to'g'ri talaffuz qila olmagan odam Subhana robbiyal azim deb oddiy o'zbekcha z shaklida talaffuz qilsa ma'nosi sal noto'g'ri bo'ladi. Ya'niki buni ma'nosi Subhana robbiyal azimni ma'nosi agar z bilan o'zbekchadagi z ga aylantirsa azimni bir qancha ma'nolari bor, bitta ma'nosi düşman. Düşman bo'lgan mening Robbim ayb va nuqsonlardan pok degan ma'no bo'lib qoladi va bu bilan tabiiyki buni talaffuz qilgan odam ham gunohkor bo'ladi va buni bu bilan o'qilgan namozga halol beradi bu narsa. Shuning uchun shu kalimani al-azim kalimasini to'g'ri talaffuz qilishni bilmaydigan odamlar, to'g'ri talaffuz qilish qo'lidan kelmagan odamlar to'bir shuni tajvidi bilan, talaffuzi bilan, to'g'ri ado qilishi bilan o'rganib olguncha bo'lgan davrda Subhana robbiyal karim, Subhana robbiyar rahim kabi aytilishi oson bo'lgan kalimalarni aytib yursa ma'qul bo'ladi, joiz bo'ladi deb joiz bo'ladi. Mana shu narsaga e'tibor berish kerak. Endi shu o'rinda bir xalqimiz xavotirga tushib qolmasin. Bugungacha kimlardir shunaqa shaklda namoz o'qigan bo'lsa, bizning namozlarimiz nima bo'ladi degan xavotir juda ko'pchilikni qiynashi mumkin. Bu odamlarga aytamizki, siz bugun bilgan soatingizdan boshlab amal qilishni boshlang. O'tganingizni 10 yil, 20 yil, 30 yil o'qigan namozlaringizni hukmini Allohga havola qilamiz. Allohdan umidvorligimiz bor. Alloh taolo qabul qiluvchi zot va uni to'g'ri o'zining huzurida nuqsonsiz, kamchiliksiz namozlar sirasida qabul qilishni Allohdan so'raymiz va bilganimizdan boshlab bu yo'lga to'g'rilab davom ettirib ketishimiz kerak bo'ladi. Vallohu a'lam bissawob. Tashakkur domla. Keyingi savol. Milk qonaganda miqdori qancha bo'lsa tahorat ketadi degan ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajmain. Dar haqiqat dinimizda namozdagi amallar, tahoratdagi amallarni tafsiloti bilan har bir kichkina-kichkina juz'iyoti bilan bayoni qilib berilgan. Jumladan hozir savolda so'ralganidek, birovlarni qadimda ham shu odamlarning milkida kasallik bo'lgan, og'zida kasallik yuzaga kelgan, tishida muammolar bo'lgan. Tabiiyki, tishi doim qonab yuradigan, milki doim qonab yuradigan odamlar jamiyatlarda bo'lgan. Modomik shunday bo'lgandan keyin unga yarasha diniy hukmlarni ichida, fiqhiy hukmlarni ichida javob ham bor. Shulardan biri hozir savolda so'ralganidek, milki qonagan odamning tahorati buziladimi? Ha, milki qonagan odamning tahorati buziladi. Qachonki o'sha milkidan chiqqan qon tufayli tupulsa, yerga tupursa, tupurganida tupugi qizarsa. Inihmarra bihil buzaq. O'sha og'zidagi tupugi qizarsa, o'sha qizarishi tufayli demak uni
tahareti buzuladı, yangi tahareti kılıp namazga hazırlık kılış gerek buladı. Ama la in isfarra, ama o ağızdan çıkan, milkten çıkan kan tüfeyli tüpürgeni de tüpüge sargaymasa, sargaysa, kızarmasa, belki sarık bozsa, sargaysa, bu bilen tahareti buzulmaydı. Namazını okuyuverdi. Şu oranda aitmakçı bölgenimiz, şu milkide keseli var, dişiden kanaşı ihtimali var adamlar, imkanı var içe, muadece yolları bilen onu tüzetip, sağlıkka erişip, ana ondan keyin taharetlerde bari devam bulsalar, inşallah hayırlı oladı. Lekin bu tüfeyle, ben yakında bir adam sorup kaldı, şu dişim kanap yürgeni için namazı okumayı yürütmen de yaptı. Yok, ne kadar, dişiniz kanasıyla namazınızı okuyuverasız, namazı terk etişizge bu sebep olmaydı. Vallahu alem bissavab. Rahmet ustaz. Keyingi savol. Savolim shundan iboratki, agar bir inson ancha yillar oldin o'g'irlagan narsasidan foydalanib kelayotgan bo'lsa, shu o'g'irlagan narsasini o'zining egasiga qaytarsa bo'ldimi yoki foydalangani uchun ham to'laydimi? Iltimos javob topishimga yordam bersangiz. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Dar haqiqat birovning mulkini nohaq yo'l bilan egallab olgan kishi u o'g'irlik bo'ladimi, zulm yo'li bilan tortib olish bo'ladimi, g'asb bo'ladimi farqi yo'q. Birovning mulkini egallab olgan odam demak, uning zimmasida, uning ustidagi vojib bo'lgan amal tezdagina o'sha mulkni egasiga qaytarilishi kerak bo'ladi. Xuddi shu borada Hanafi mazhabining eng mo'tabar kitoblaridan biri Al-Bahrur Ra'iq deb atalgan kitobni sharhida Minhatul Xoliqda bir ibora keladi. Va yajibu alayhi tafriqu zimmatihi bi raddihi ila arbabihi. O'sha birovning mulkini nohaq yo'l bilan, o'g'irlik bilan yoki boshqa sabablar bilan egallab olgan kishi o'sha egallab olgan mulkni, molni tezlik bilan zimmasidan qutqarish uchun egalariga, o'sha molning egalariga qaytarib yetkazib berishligi vojib bo'ladi, lozim bo'ladi, farz bo'ladi deyilgan. Endi qachonki shu o'g'irlangan mulkning egalari ma'lum bo'lsa, ya'ni kimdan qancha pul o'g'irlangani ma'lum, ana o'sha egalisiga tezlik bilan oborib berish kerak. Shu oborib berish jarayonida borib o'zini bildirib, mana men falon vaqt sizni tovug'ingizni yoki bo'lmasam sizni baloningizni o'g'irlagan edim, mana sizga beryapman deb beradimi yoki buning aksi? Unda emasdi, balki tovug'ingizni yoki mulkingizni o'g'irladik deb aytish shart bo'lmasdan, balki nima qilib bo'lsa ham o'sha odamning mulkiga o'sha mulkni qaytarib kirgizib qo'ysa kifoya qiladimi degan ma'noda, agar nima qilib bo'lsa ham o'sha o'g'irlangan mulkni haqiqiy egasining mulkiga kirgizib qo'yish imkoni bo'ladigan bo'lsa, sekingina olib borib kirgizib qo'yadi. Masalan, uyiga olib borib egasiga bildirmasdan berib kelish yoki hozirgi davrda pul o'tkazish yo'llari ko'p, uni hisob raqamiga o'shancha qiymatdagi narsani o'tkazib qo'yish yoki xuddi o'sha narsani kimdandir orqali yetkazib qo'yish kabi narsalar bilan uni zimmasidan soqit bo'laveradi. Endi bunda egasi ma'lum bo'lsa o'g'irlangan narsani. Yillar o'tdi, birov-birovning mulkini o'g'irlagan, lekin egasini kimligini bilmaydi. Uning egasi ma'lum emas. Bunda endi o'sha Minhatul Xoliqda va ila al-fuqaroi dedilar. Agar egasi ma'lum bo'lmasa, faqir, beva, bechora, muhtojlarga haligi o'g'irlangan pulni oborib tarqatib beradi. Bir narsaga e'tibor berish kerak. Ba'zi odamlar mana shu kabi kirdi bu, ya'ni o'g'irlangan pullar kir pullar hisoblanadi. Kir mollar hisoblanadi. Chirkin mollar hisoblanadi. Shu kir pullarni yoki chirkin mollarni masjidlarga berishga harakat qilishadi. Masjidlar Allohning o'ylari pokiza va halol pullardan bino qilinadi, obod qilinadi va uni tutib turiladi. Bunaqa kambag'allikning haqqi bo'lgan, faqatgina uning o'rni faqatgina kambag'al va miskinlarga beriladigan bu kabi pullarni masjidlarga berishlik joiz bo'lmaydi. Mabodo bersa ham u qiyomat kuni zimmasidan soqit bo'lmaydi, balki hamma tomonlama javobgarlik bo'ladi. Birinchisi egasiga qaytarmagani, ikkinchisi masjidlarga bunaqa
kir pullarını sarf etgani. Mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Vallohu a'lam bis-savob. Shu bilan birgalikda bir narsani aytib qo'yishimiz kerak. Endi bo'ldi, ado etdim, qutuldim emas, balki davomli tavba, davomli istig'for aytish ham zarur amallardan biri hisoblanadi. Vallohu a'lam bis-savob. Tashakkur ustoz. Navbatdagi savol. Assalomu alaykum. Mayit chiqqan xonadonda 40 kun chiroq yoqib turishi kerak ekan deb eshitdim. Shu ishni qilish ma'qulmi yoki kerak emasmi? Televizorni ham 40 kun ko'rish mumkin emas va tosh oynalarni ham yopib qo'yish kerak ekan degan gaplar bo'lyapti. Shunga oydinlik kiritib bersangiz, oldindan rahmat. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Mayit chiqqan xonadonda 40 kun chiroq yoqib qo'yish kerak degan narsa bu dinimizga aloqasi bo'lmagan bid'at va xurofot gapdan boshqa narsa emas. Mutlaqo dinimizga aloqasi yo'q. Hattoki buni boshqa bir dindagilardan ko'chirib olingan ibodat shakli bo'lganligidan Ibn Abidin o'zlarini Raddul Muhtorlarida bu juda ham qattiq bunga raddiya berganlar. Demak, 40 kun chiroq yoqib qo'yish kerak ekan, 40 kungacha u ishni qilish kerak ekan, 20 kunda bu ishni qilish kerak ekan, 52 kunda bu ishni qilish kerak ekan, 7 kunda bu ishni qilish kerak ekan degan narsalar bizning mukammal sof dinimizning asl ta'limotlariga zid gaplar bo'lar. Bundan juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Bu mutlaqo joiz emas. Bu kabi narsalarni ibodat deb qarab qilishlik musibatning ustiga musibat bo'ladi. Chunki Oysha onamiz radhiyallohu anhodan rivoyat qilingan hadisda buni Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilishgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam "Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun" deganlar. Kim bizning bu ishimizda, ya'ni shariat ichida, din ichida undan bo'lmagan narsani paydo qilsa, yangilik qilib kiritsa, dindan bo'lmagan narsani paydo qilsa, uning paydo qilgan narsasi raddir deganlar. Ya'ni u amal qilinmaydigan, rad qilinadigan, inkor etiladigan amal hisoblanadi. Mana shu narsaga e'tibor berish kerak. Endi vafot etilgan xonadonda vafot etgan odamning ayolidan boshqalarga 3 kundan ortiq aza tutishi yo'q. 40 kungacha u ishni qilib bo'lmas ekan, 30 kungacha bu ishni qilib bo'lmas ekan degan gap ham yo'q. Hozir savolda so'ralgandek, 40 kungacha televizor ko'rib bo'lmas ekan degan gaplar hattoki oddiy holatda 1 yilgacha boshqacha kiyim kiyib yurishlar ham bor ba'zi bir joylarda. Ko'k kiyim va qora kiyim kiyib yurishlar. Bular dinimiz ta'limotiga mutlaqo zid amal. Dinimiz aytganimizdek, 3 kun hamma uchun vafot etganlarga nisbatan uning yaqinlariga faqat ayoli uchun 4 oy 10 kun aza tutishi lozim bo'lgan amal hisoblanadi. Boshqalari hammasi bid'at va xurofatdan iboratdir. Vallohu a'lam bissawob. Rahmat ustoz. Navbatdagi savol. Assalomu alaykum. Qur'onni telefonda tahoratsiz ovoz chiqarmasdan ichida o'qisa bo'ladimi deyilgan ekan. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Hozirgi paytda telefon yoki boshqa jihozlarda Qur'oni Karimni elektron nusxasini saqlash va u saqlangan elektron nusxani o'qib yurish juda ham keng tarqalgan Alloh subhanahu va taoloning ne'matlaridan biri. Ya'ni mu'min musulmonlarni yo'l-yo'lakay, safarda, uzoq yaqinda har qanaqa vaziyatda Qur'on bilan oshnoliklarini, Qur'onga bo'lgan muhabbatlarini, demak, qondirishlariga, Qur'ondan bo'lgan o'zlarining virdlarini o'qib yurishlariga Alloh taoloning rahmati, barakoti tufayli oddiy mana shu qo'l telefonimiz bilan erishishimiz oson bo'lib qoldi. Tabiiyki, qo'ldagi telefondagi Qur'oni Karimni mushafmi, mushaf emasmi masalasidagi ixtilofdan kelib chiqib, uni demak, tahorat bilan o'qish, o'qmaslik masalasi demak yuzaga chiqadi. Ba'zi ulamolar jihozlardagi mushaflar, ya'ni Qur'oni Karimlarning sahifalari bular havoda parchalanib ketadigan, asli zoti bo'lmagan, tagi yo'q bo'lgan, masalan ustini yopish bilan o'sha dasturdan chiqib ketish bilan u narsani asli ko'rinmaydigan holat bo'lganligi uchun bu xuddi havoga yozib qo'yilgan narsa hukmida bo'ladi. Shuning uchun uni qo'l bilan ushlasa ham, o'qisa ham bo'ladi deganlar bor. Lekin boshqalar, xususan bizi diyorimizdagi ulamolarimiz, ustozlarning ko'pchiliklari bu borada Qur'onning odobi e'tibori bilan xuddi sahifalarga, demak, qog'ozlarga
Qur'oni Karimni yozilganda mushaf bo'lgani kabi bugungi kundagi elektron jihozlarga yozilgan Qur'onlar ham mushaflik hukmini oladi. Shu e'tibordan o'sha mushafning, haqiqiy Qur'oni Karimning, qog'ozga yozilgan Qur'oni Karimning odoblari qanaqa bo'lsa, bu Qur'on telefonlardagi jihozlardagi demak Qur'onga ham xuddi shu shakldagi demak e'tibor qilish kerak degan gaplar aytilgan. Bu borada o'sha ehtiyotini olishlik afzal. Mabodo kimdir o'shunaqa shaklda o'qilsa ham, demak, ba'zi bir ulamolarning fatvosi bilan joizligi qolaverar ekan. Allohu a'lam bissavob. Rahmat ustoz. Keyingi savol. Ilgari tutilmagan ro'zalarimizni qazo qilib tutsak bo'ladimi? Qazo ro'zasini tutish haqida ma'lumot bersangiz. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Xuddi namozning qazosi kabi ro'zaning qazosini ham tutishlik bandaning zimmasidagi vojib amallardan hisoblanadi. Demak, bir odam bir qancha muddat, 1 yillik, 2 yillik muddatdagi yoki undan ko'p kam muddatdagi ro'zasi qazo bo'lgan bo'lsa, bu qazo qilgan ro'zasini qodir bo'lishi bilanoq tutib berishligi uning zimmasidagi vojib amal hisoblanadi. Bu juda muhim. Endi shuni vaqti bormi, muddati bormi? Ha, muddati qancha tez bo'lsa, shuncha tez tutib berilishi kerak. Lekin yilning xohlagan vaqtida, xohlagan kunlarida 5 kundan tashqari, ya'ni 2ta hayit kuni, demak Ramazon hayitining 1-chi kuni, Qurbon hayitining 1-chi kuni va Qurbon hayitining undan keyingi 3 kuni, ya'ni 2-chi, 3-chi, 4-chi kunlardan boshqa kunlarida, ayyomut tashriqdan boshqa kunlarida, yilning xohlagan kunlarida Ramazonning ro'zasini, qazosini tutsa bo'laveradi. Faqat bunda ham xuddi namoz kabi bir odamning ko'p yillik qazolari bo'lsa, eng avvalgi qazoni qazo ro'zamni niyat qildim deb niyat qilib olsa kifoya qiladi. Ramazon ro'zasini qazosini tutishda nafl ro'zadan farqi tong otguncha bo'lgan davrda, ya'ni subh sodiq kirishdan oldin o'sha ro'zani tutishlikni niyat qilib olish kerak. Masalan, bugun shom namozi kirganda erta uchun men ertaga qazo namoz qazo roza tutaman deb niyat qilib qo'ysa kifoya qiladi. Saharlikka turmasa ham rozasi roza bo'laveradi. Ammo biror narsani qazo namozni niyat qilmasdan uxlovdi. Ertalab subh sodiq tong otgandan keyin uyg'onibdi. Endi bugun qazoni tutaman deb niyat qilib olishligi bilan qazoni o'rniga o'tmaydi. Chunki vojib qazo bo'lgani uchun unda tayin shart. Tayini o'sha hali kun boshlanmasidan oldin niyat qilib qo'yishligi lozim bo'lardi. Vallohu ta'ala alam bis-savob. Tashakkur ustoz. Keyingi savol. Tarkibida spirtli bo'lgan dori vositalaridan foydalanish to'g'rimi? Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Hozirgi davrda butun dunyo e'tibori bilan qaraydigan bo'lsak, juda ham ko'p insonlar iste'mol qiladigan va ishlatadigan mahsulotlarda spirt yoki spirt qo'shilgan mahsulotlardan tarkib topgan bo'ladi. Dori-darmon bo'ladimi? Qo'shimcha ovqatlarga qo'shiladigan qo'shimchalar bo'ladimi? Yoki maxsus qutilarga saqlab qo'yilgan oziq-ovqatlar bo'ladimi? Nima bo'lsa ham, demak, bugungi kunda eng ko'p iste'molda bo'lgan narsalardan biri, demak, spirt bo'ldi. Tabiiyki, 1%dan 25%gacha bo'lgan holatda mahsulotlarning tarkibiga spirt qo'shishadi. Dorining tarkibiga, yemoq-ichmoq tarkibiga spirtning bir qancha xususiyatlari bor, jumladan bittasi uni muddatini cho'zib beradi, uzoqroq muddatga saqlaydigan qilib beradi, tarkibini buzilmasligini saqlab beradi. Bizning Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhining mazhablarida, Hanafi mazhabida uzum va xurmodan olingan spirtni 1% qo'shilgan bo'lsa ham joiz bo'lmaydi. Uzum va xurmodan olingan spirt ozgina miqdorda qo'shilgan bo'lsa ham u oziq-ovqat mahsuloti bo'ladimi, dori-darmon bo'ladimi, joiz bo'lmaydi. Ammo bu ikkisidan boshqa arpadan, bug'doydan hozirgi davrda boshqa turli tuman spirt olinadigan mahsulotlar ko'payib ketgan, o'shalardan olingan spirtni dori-darmonga yoki oziq-ovqatlarga qo'shilsa va o'sha qo'shilgan miqdori insonlarni mast qiladigan darajada bo'lmasa, demak uni iste'mol qilishlikda moneligi yo'q. Ayniqsa dori-darmon borasida bunda kengilik bor.
Hozirgi davrda demak tarkibida spirtni bo'lmagan dori-darmon deyarli yo'q. Shuning uchun demak Abu Hanifa rahmatullohi alayhining bu boradagi fatvolaridagi kenglikdan foydalanib odamlarga oson qilishlikka ko'pchilik ulamolar tavsiya qilishgan. Fathul Qadirda Ibn Humam mana shu hozir aytib o'tilgan xurmo va uzumdan boshqa narsalardan olingan spirtdan mast qilmaydigan darajadagi miqdori qo'shilgan bo'lsa, iste'mol qilishi joizligini aytib o'tganlar. Endi hozirgi davrda dunyoda ishlab chiqariladigan spirtlarning aksariyati 80% va undan ko'prog'i demak, uzumdan va xurmodan boshqa mahsulotlardan olinganligi e'tibori bilan, demak, uni aniqlash kerak bo'ladi manbasini. Demak, aniqlangandan keyin uzum yoki xurmo bo'lmasa, dori-darmonni yoki bo'lmasa, oziq-ovqatning tarkibidagi o'sha spirtdan iste'mol qilishlik mumkin bo'ladi. Shu bilan birgalikda ba'zi bir mahsulotlarning tarkibidagi spirtni miqdori sal ko'proq bo'lsa ham, lekin bemorga dori-darmon tarkibidagi bemorga o'sha doridan boshqa dori yoki chora iloj bo'lmasa, demak bunda muzdar e'tibori bilan mutlaqo joiz bo'ladi. Undan iste'mol qilishlari mumkin bo'ladi. Shuningdek bu zamonamizning eng mashhur ulamolaridan Muhammad Taqi Usmoniy hafizahulloh ustoz ham bu borada biroz Abu Hanifa rahmatullohi alayhining va Abu Yusuf rahmatullohi alayhilarning qavllaridagi fatvolaridagi kenglikdan foydalanganlar va shuni ko'pchilikka tavsiya qilganlar. Vallohu ta'ala alam bisavob. Rahmat ustoz. Keyingi savol: homiladorlikdan saqlanishning turlari ko'payib ketdi. Shunga qaysi halol, qaysi biri harom bilolmayapman. Shuni aytib bersangiz. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning davrlaridan to bugungacha bo'lgan davrda, demak, jamiyatlarda insonlar homiladorlikdan saqlanish uchun turli tuman vositalardan foydalanishadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlarida bu vositaning nomini azil deyilardi. Azil degani erkak va ayol o'zini demak farzand ko'rishdan to'xtatish ma'nosida bir chora bilan o'sha yaqinlik paytida demak farzand ko'rmaslik yo'lini ko'rishardi. Azil shariatda ruxsat berilgan, faqatgina bunda ayolning ruxsati bilan, ayolning roziligi bilan azilga kenglik berilgan. Bu borada hozirgi zamon ulamolaridan juda ko'pchilik ulamolar, turli tuman fiqh akademiyalari, xususan Saudiyadagi Robitatul Alamil Islomiy deb atalgan mashhur tashkilotni Qoshidagi fiqh akademiyasi, Jiddadagi fiqh akademiyasi, Hindiston fiqh akademiyasi kabi katta-katta fiqhiy akademiyalarning ko'pchiliklari bugungi davrdagi mavjud demak kontratseptik vositalar, ya'ni insonlarni homiladorlikdan saqlaydigan vositalardan shariat belgilab bergan chegaralar doirasida ichida foydalanishga ruxsat bergan. Jumladan maxsus tabletkalarni iste'mol qilishi joizligi, agar shu taraflar shuni xohlasa, mumkinligini aytilgan. Yoki spirallar kabi narsalarni qo'ydirishligi. Faqat bundagi asosiy shart chunki ayol kishini oxir oqibatda mutlaqo, demak, bepushtlikka olib kelib qo'yadigan vositalarni ishlatishlik mutlaqo joiz emas. Bu harom amal. O'sha oz sekin-sekinlik bilan bepushtlikka olib kelsa ham, demak, bu dori vositalaridan, bu demak homiladan saqlanish vositalaridan foydalanishga ruxsat berilmaydi. Vallohu ta'ala alam bis-savob. Tashakkur ustoz. Oxirgi savolimiz: assalomu alaykum. Mening savolim shundan iborat. Agar er peshin namozida 4 rakat farzni ayoli bilan birga o'qisa, unga ergashayotgan ayoli Fotiha va Zam suralarini o'qiydimi? Javob uchun oldindan rahmat. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Erkaklar imkoni boricha masjidlarda jamoatlar bilan namoz o'qishliklari dinimizning payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari bilan ta'kidlangan amal. Sabablar
turli uzurlar, sabablar tufayli uyda namaz okuyadigan kişiler, erkekler. O'sha uydagi xonadon ahli, o'zini ayoli, xonadondagi qizlari, farzandlari bilan birgalikda jamoat bo'lib namoz o'qishliklari tavsiya etiladi. Ular uchun eng afzali shu. Chunki anu hadisdagi jamoat bo'lib o'qilgandagi savob o'sha xonadondagi jamoat bo'lib o'qilgan namozlarda ham umidvorlik bo'ladi. Ya'ni o'shandan ham umid qilsa bo'ladi. Agar xuddi shu jamoat namozi masjidda bo'lsa, endi masjidning fazli, darajati u 27 ning ustiga qo'shiladi. Demak, endi xonadonda jamoat bo'lishlikka ruxsat bor. Ana shu ruxsat bo'lganda imomga o'tgan kishi jahri namoz bo'ladimi? Maxfi namoz bo'ladimi? Orqada ihtido qilganlar imomga imomning orqasidan turib qiroat qilishlari, surai Fotihani o'qishlari kerak emas. Ular uchun lozim emas, vojib emas, farz emas. Balki o'sha orqada turib ihtido qilganlar masalan boshdagi sanoni o'qib, keyin jim sukut saqlab turadi. Jahri namozda ham, maxfi namozda ham. Bizning mazhabimizning bu boradagi demak hukmi shu. Chunki imomning qiroati orqada ergashgan odamning qiroatini o'rniga o'tadi. O'sha mashhur gapni, hadisni faqiroatul imami lahu qiroa deganini mana shu bobda ishlatilgan. İmamın kıraatı arkadaki ergeşkenlerinin kıraatını örneği ötedi deyilgen. Şu itibardan demek iqtida kılgen ayal kişi erinin arkasından cim turuşu gerek boladı. Mabada mahfi namazlarda arkadaki iqtida kılıcı iki de Sure-i Fatiha'nı okusa demek bunda biraz karahiyatlik bo'lsa ham namozga halal bermaydi, namozi buzilmaydi, namozi durust bo'lib zimmasidan soqit bo'ladigan namozlardan bo'ladi. Vallohu alam bis-savob. Shu bilan bugungi diniy savol-javoblar rukni asosidagi darsimizni, suhbatimizni nihoyasiga yetkazamiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi darsimizni, suhbatimizni o'zi ikki dunyo saodatiga sabab bo'ladigan dinimizni o'rganish yo'lidagi haqiqiy talabi ilm, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hadislaridagi ilm talabi yo'lidagi qilingan mehnat sifatida o'zini huzurida qabul qilsin. Aytilgan masalalarda xato, kamchiliklarni Alloh taolo o'zi avf qilsin, mag'firat qilsin, o'zi kechirsin. Tilimizni, dilimizni, qalbimizni, fikrimizni doimo Allohning zikri bilan, Allohning demak kalomi bilan Alloh taolo doimo namlab turishligini o'zidan so'rab qolamiz. Azizlar, kelasi juma kuni yana shu kabi onlayn to'g'ridan-to'g'ri shaklda diniy savol-javoblar rukni ostidagi darsda uchrashguncha xayr, Alloh subhanahu va taoloning omonatida, Allohning demak hifzida, himoyasida bo'lingiz. والسلام عليكم ورحمة الله